Qashqadaryo viloyatida Sardor Gangster taxallusi bilan ijtimoiy tarmoqlarda chiqishlar qilib kelgan Sardor Safarboyev 10 sutkaga qamaldi. Bu haqida viloyat sudlari axborot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, fuqaro Sardor Safarboyev Nishon tumani sudining 2024-yil 21-fevraldagi qarori bilan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosiga hukm qilingan. Sardor Gangster 1998-yilda Qashqadaryoda tug'ilgan bo'lib, o'zining TikTok va YouTube'dagi behayo videolari orqali jamoatchilikka tanilgan. U ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi va 184-3 moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan deb topilgan. 2024-yil 23-fevral kuni Qashqadaryo viloyat sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tomonidan Sardor Safarboyevning shikoyat apellyatsiyasi tartibida ko'rib chiqilib, birinchi instansiya sudining qarori o'zgarishsiz qoldirilgan.